Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. San'at olamida og'ir judolik. O'zbekiston xalq artisti To'ti Yusupova vafot etdi. Bu haqda O'zbek Milliy akademik drama teatri xabar berdi. Ma'lumot uchun To'ti Yusupova 1936-yilning 10-mart kuni Samarqand viloyatida tavallud topgan. Toshkent teatr va rassomchilik institutini tamomlagan. 1957-yildan O'zbek Milliy akademik drama teatrida faoliyat yuritgan. Shuningdek, aktrisa kinoda samarali faoliyat yuritgan. To'ti Yusupova 1994-yilda O'zbekiston xalq artisti unvonini olgan. 2020-yilda Mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Kanalimiz nomidan To'ti Yusupovaning yaqinlari, oila a'zolari va muxlislariga chuqur hamdardlik bildiramiz. Aktrisamizning joylari jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun.